Yoning xushbo'y guli Katta emas, katta o'rnida ko'rib qabul qilasiz. Belni bog'lash chog'. Yonimda bordir opam. Ura! Yurtim har qarich yeri. Ikkita qirollik hadyasi. Hammaga qarshi turar. Albatta. Opa. Ikkita qirollik hadyasi ham shef tojini hadya etaman. Hamshiratning nigohidir. Qirol, oilada qirol, mana shu qirollikning haqiqiy qiroli bo'lib yuringlar, yigitlar. Yoning xushbo'y guli Ikkita qirollik hadyasi ham shef tojini hadya etaman. Hamshiratning nigohidir. Qirol, oilada qirol, mana shu qirollikning haqiqiy qiroli bo'lib yuringlar, yigitlar. Bir o'g'lonimiz kim? Kim qirol bo'ladi? 12 soniya, 10 soniya, 7 soniya, Parcha parcha 4, bo'lgan bu 3, 2 millat uchun va bizda demak sohibqiron Uyg'on bobo, sening qilich nima kerak. bo'ldi?